Akalar, mana shu ekizchi qo'y kerak degan akaxonlarga shu bolalari ham bo'g'oz, onasi ham bo'g'oz, akalar. Qo'chqorni ham shu tozasidan qochgan, mana, akalar. Onasi bir 15 kunda tug'adi. Bolalari 2 oy, 3 oy bor. Mana. Akalar, bitta telefon bilan ish bitadi. Bolalarini 14 million kam bor. Onasini o'zimiz tug'diramiz. Bolalari birinchi tug'ishi. Mo qarang, bolalar. Bolalari ham. Assalomu alaykum. Internet kuzatuvchilari, Telegram, WhatsApp, YouTube kuzatuvchilariga, mana shu bo'g'ozidan kerak o'sha ekizakchi qo'ylar deganlarga ikki dona. Bittasi 2 oyda tug'adi ekan, bittasi sal kechkiroq. Bir qo'yni bolasi, onasini ham ko'rsatib beramiz. Tashlab ham qo'yganmiz, mana. Toza hisori qo'yiladi. Bu qornilarni qarang, osilib yotibdi, akalar. Mana. O, buni video qilgancha, akalar. Sizlarga обзор qilguncha bu birinchi tug'ishi, birinchi qorin qo'ylar. Hech kim qolmaydi. Bu qarang, yuzini tirnoqligini. Mana, orqalarini qaranglar.